Надоел, надоел. Yig'ishtir hamma ish pishingni. Qachongacha begona yurtlarda birovni xizmatini qilib yuramiz? Sal o'zimiz uchun ham dam olishni o'rganaylik-da, yeyavili. Ha, ishlab keldik-ku. Ha, ish, ish, ish. Ishlab o'lib ketaylikmi mana shu o'rmonlarda? Peterni ko'rdingmi, shaharni ko'rdingmi biror marta san Megajek? Yo'q. O'rmonda yurasan, erting kesasan, bu qilasan, bu qilasan. O'zimiz uchun dam olaylik. Oylik oldingmi nashalikdan? Ha, kecha avans olganmiz. Davay, pulingni ol, bir dam olib kelamiz odamga o'xshab. Ha, unga patent to'lash kerak, e? Patent! Bor ana qiz, telefonda odam o'chirib turibdi. Umringning yarmi o'sha yerda o'tib ketadi. Ha, nima qilaysan ha? Ha, o'sha pulga patirlab ichaylik. To'g'ri aytyapti, o'zimiz uchun ham mazza qilib yashaylik bu hayot. Молодец. Sanga почетный грамота berdi, falyollo berdimi? Hech narsa bergan. Bermaydi. Odam oldi o'zing uchun. Buni o'g'lim. Qo'ltig'ingga solib ketasan, buni nima qilasan? Qo'y joyiga. Assalomu alaykum, здрасте. Assalomu alaykum assalom. Bu qizimiz сколько стоит? Тысячка кадрик. Один фотка тысяч? Куда мою Dedi Baxki, Muhabbat xolangni qizimni ko'tarib olding. Ha, pulini beramiz deding-ku. Aman bitta fotkaga dedim. Ha, fotka dedingmi? Ha, Men boshqacha eshitibman-da. Mana, mana. Брат, кушай его. Ey, не кушай, iltimos. Кушай. Ah, tanacha maza qildi lekin. Patent puli ham ketdi-da. Yana patent deydi mana garan. O, men senga aytdim, o'zing uchun yasha dedim. Patent bilan tug'ilganmisan. Kim uchun yashash kerak ekan? O'zing uchun yasha. Ha, otangga rahmat. Davay, qorni och qoldi, bu joyga borib ovqatlanaylik. Uyga pul jo'natishim kerak edi, kolbasa yeveraylik. Kim uchun yashash kerak dedim hozir. O'zim uchun. Qachongacha rossiyskiy kolbasa yeysan? Undan ko'ra milliy taomlar yeylik. Откуда? Оттуда. Joycha qanday? Zo'r. Lekin pulimiz kam qoldi-da, oshna. Qimmat emasmi? Oshnasan pul deb o'lib ketasan. O'zing uchun yasha dedim masan jinniga. Bu choyxona plov o'zimizni o'zbek akalari ochgan. Peterni kindigida joylashgan, Liginskiy metroda. Ya'ni ovqatlarni yeb xuddi O'zbekistonda yurganday bo'lasan. Bo'pti, nima yeymiz? Qurtob yeysanmi? Ha? Qurtoba yeysanmi qiladi bular. Bu donormi? Donar, турецкий bu. Qara, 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 qara. Alo, bunga pishirib yesang bo'ladi.